Koy bahana didar ganimet dedi. Bir de İspanza kışlağı da ötkür diyen bir şagirdimiz var. Sanatkarlarımız bize köp teşrif verirken şunun için anhazır davrede özümüzü şu ham yurtumuz, ham kışlağımız, ham şehrimiz şu artık otocanatının Urgut'taki şagirdleri ötkürdeki kolay müftet davrede teklif etmem. Merhamet. Yeah.
Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bu hayron bo'lib o'tirgan o'tirgandirsizlar, ortiq nima qildir tugaldi. Yo'q, bilganlar bu yerda meni kirishimni yaxshi biladi. Chunki o'tkir bilan biz ko'p yillardan buyon aka-ukamiz. Shu qo'shiq aytib yurgan paytlari kelib, ustoz menga bir maslahatlar bering. Tushunmagan joylarimni o'rgating deb boshda ashulachilikni boshlab keyin kasbini boshqa narsaga o'zgartiribdi. Ishqilib baraka topsin. Hozirgi zamonamiz talabiga ko'ra yigit kishiga 40 ta hunar oz. Qancha kasb qilsa qilaveradi. Yavoshlikni o'tirib ham ustida o'tirib ashulataveradi. Darvoza yasa ham ustida ashulataveradi o'tirib. Bugun ermak. Ishqilib baraka top, sog' bo'l. Mana bir 15 marta telefon qilding. Ustoz shu kelib bir fotiha o'qib bizni yaxshi kunimizda bilsangizni qo'shib ketsangiz deb aytuvding, mana kelib qoldik. Sog' salomat bo'l, meni tilagim shu bolalaring, farzandlaring baxtli bo'lsin, kelining qutlu qadam bo'lsin shu yerga. Mana shu o'zingizdan ko'paysizlar, yaxshi yaxshi nevaralar ko'rsak salomat bo'l. Nima kasbda bo'lsin, kasbingdan baraka top, omon bo'l, hamisha yaxshi kuniga kelib xizmat qilaylik. Sog' salomat bo'l. Kel bu yoqqa bir quchoq o'pib qo'y, basharang oqarib ketsin, qopqora basharang. Qandirg'ochlar uchib kelar bahorda, sillaringiz giringlar etmorda, ko'zlaringiz g'amza bilan qumorda, navbar qizlar bayramingiz muborak. Ko'zlaringiz g'amza bilan qumorda, navbar qizlar bayramingiz muborak. Chaqlar peshvoz chiqib navoga, ta'zim qilar sadoqatu vafoga, havozalar choy uzatgan kuyovga, nozaninlar bayramingiz muborak. Havozalar choy uzatgan kuyovga, nozaninlar bayramingiz muborak. Thank you.
ham mo'tabar zot dunyoda ona jonlar bayramingiz muborak navbar qizlar bayramingiz muborak navbar qizlar bayramingiz muborak Bu menge azarin yemez mi? Sinemge yönener, öd seni kumarin yemez mi? Arz eyleyim ki, eldiyendeki havgarin yemez mi? İş yiyelge, gülgü senem, didarin yemez mi? Didarin ney bir köşkemen, Yeah.